Assalomu alaykum hammalarga, bolalar. Mana o'sha Arako. Butun O'zbekistonni 60 FPS, 45 FPS ga вызов tashlamoqchiman. Mani yutganga 100 dollarlik, 200 dollarlik akkaunt beraman. Xo'p, hammaga assalomu alaykum, jigarlar. Короче, Instagramda o'tirsam, man bilan videosi chiqib qoldi. Xullas, bu bola videosida hamma 60 FPS, 45 FPS lik вызов tashlayman deyapti. Mayli, man bu bolani вызов ini olaman. Lekin maqsad u akkaunt menga qiziq emas. Kerak emas ham akkaunt. Man o'zim нормальный akkauntim bor, o'zimga yetadi. Короче, mana shu bolani вызов ini olmoqchiman man. Agar go desa, birga bir o'ynab qo'yaveramiz. Любой время. Mana, isbot uchun man o'zim ham 60 FPS da o'ynayman, iPhone 1. Такой chiroyli o'yin ko'rsatishga harakat qilaman, agar вызов qabul qilaman, то man. O'ynasak, o'ynab qo'yaveramiz.